Barchaga assalomu alaykum. Poytaxtimiz Toshkent shahrining Yakkasaroy tumanida Nukus hamda Bobur ko'chalari kesishgan chorrahada sariq rangli 132 yo'l yotiq chizig'i chizildi. Mazkur yo'l yotiq chizig'i O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2022 yil 12 aprelda tasdiqlangan yangi tahrirdagi yo'l harakati qoidalariga yangi kiritilgan bo'lib, uning mazmuni quyidagicha: qatnov qismi kesishmasi hududiga yaqinlashganlikni anglatib, oldinda tirbandlik yuzaga kelganligi tufayli majburiy to'xtab, ko'ndalang yo'nalishdagi transport vositalarining harakatlanishiga to'sqinlik tug'diradigan bo'lsa, chorrahaga kirish, agar to'xtash chizig'i yoki 533 yo'l belgisidan o'tib bo'lgan haydovchiga esa qatnov qismlari kesishmasiga kirishni taqiqlanishini bildiradi. Keyingi chorrahada misol tariqasida Shotir Ustaveli hamda Bobur ko'chalari kesishgan chorrahada svetofordagi nosozlik sabab tirbandlik yuzaga kelib, ushbu tirbandlik cho'zilib, Nukus hamda Bobur ko'chalari kesishgan chorrahagacha yaqinlashib qolgan vaqtida siz misol tariqasida aeroport tomonidan Bobur ko'chasi bo'ylab harakatlanib kelyapsiz. Chorraha orqali keyingi tomonga, ya'ni ushbu ko'cha bo'ylab Shotir Ustaveli tomonga o'tmoqchisiz. Lekin oldindagi tirbandlikni ko'rdingiz. Mana shunday vaziyatda 132 yo'l yotiq chiziq bilan belgilangan sariq rangli chiziq bilan ko'rsatilgan maydonchaga kirmasligingiz kerak. Agarda siz ushbu maydonga kiradigan bo'lsangiz, Nukus ko'chasi bo'ylab harakatlanib kelib, Muqimiy ko'chasiga o'tmoqchi bo'lgan transport vositalari uchun ham harakatni cheklab qo'yasiz. Ya'ni o'tkazuvchanlik butunlay yopilib qoladi. Chap hamda o'ng yon tomondagi transport vositalarining harakatiga to'sqinlik qilmasligingiz kerak. Bu qoidalarning 97-bandi hamda 132 yo'l yotiq chizig'ining izohida ko'rsatilib o'tilgan.